Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari va qadrli yurtdoshlar. Bekzoirov kanalining ashaddiy muxlislari va doim bizni kuzatib yurgan, podpiska bosmasdan ko'rayotgan aka-ukalar, hammalariga kattakon salom. Bugungi videomiz mol bozor haqida emas, do'stlar, ya'ni hozirgi kunda qurilishlar sezon va ustalar yetishmovchilik bo'lyapti. Mana o'zimiz ham ko'rib bilib yuribmiz. Shuning uchun Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Qorasuv shahrida akalarimizni nomerlarini topdik, ular bilan bog'lanib gaplashdik, ruxsat berishdi reklama qilishga. Xo'p, u akalarimiz Qorasuvda istiqomat qilishadi. Hozircha Qorasuvda ish qilishyapti ekan. Endi kimgadir usta kerak bo'lsa, telefon qilib kelishishlari mumkin. Akalarimiz tom yopar ekan. Tunikafon, alkafon, gipsokarton, MDF, dekor plus va hozirgi kunda urf bo'layotgan spalnerlarga dush qilyapti. Odamlar ko'p shu dushlarni qilishyapti. Santexnik ishlarini ham akalarimiz chiroyli qilib qilyapti ekan. Afsuski ularda bitayotgan ishi yo'q ekan, yangi tushgan ishi bor ekan, shuning uchun video qilolmadik. Xudo xohlasa tez kunlarda qilgan ishlarini o'zimiz borib video qilib ko'rsatamiz sizlarga, do'stlar. Narxlar haqida hozircha ma'lumot yo'q bizda. O'zingizlar agar kerak bo'lsa telefon qilib kelishib qildirishlar mumkin. Hozir kartinkalardan video qilganmiz. MDF, tunikafon, tom, santexnik ishlarini, hammasi elektrik ishlarini ham qilarga aytmoqchi. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar, do'stlar. Kimda-kim kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lish tugmachasini bosib, bitta like bosishni unutmanglar. Videoni oxirigacha ko'rib, do'stlaringiz bilan podelisa qilsanglar juda ham xursand bo'lardik. Kanalimiz rivoji uchun katta hissa qo'shgan bo'lasizlar, do'stlar. Hammalariga kattakon rahmat. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar, do'stlar.